Malum ki bu yılki kış odatdagidan qattiqroq keldi. Yurtimizda hukm surayotgan sovuq kunlarda aholining ijtimoiy ko'makka muhtoj, ehtiyojmand qatlamiga yordam ko'rsatish har qachongidan ham muhimdir. Shundan kelib chiqib Samarqand viloyati Payariq tumani hokimligi tomonidan mazkur hududdagi aholining ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamiga oziq-ovqat mahsulotlari tarqatildi. Muxbirimiz lavhasi shu haqda. Payariqlik Dilshoda Esonova qismat sabab faqat ikki qo'liga suyanib yashaydi. Uning yaqinlari tashlab qo'ymagan, ammo bu hayotda hammaning o'z yo'li bor. Hamma o'zi uchun kurashish kerak degan hayotning oltin qoidasi bor. Buni anglagan Dilshoda opa oyog'idan ajralgach, qo'llariga suyandi. O'zi yashaydigan hududda qo'li gul chevar bo'lib tanildi. Bu orqali daromad topadi. Shu oyog'im kalsiy yetishmovchiligi tufayli oyoqlarim tez-tez sinib, suyaklarim qish bo'lib qolgan. Bajara olmaganim, agarotda ishlamasligim mumkin, bir og'ir ishlar qilolmasligim mumkin. Lekin o'zimga kerak bo'lgan ishlarni mana ovqatimda o'zim qila olaman. Joy kelsa xonalarni ham yig'ishtiraman. O'zim kasbim tikuvchilik, tikuvchilik qilganman. Qizlarga tikish sirlarini o'rgatganman qancha qizlarga. Ammo izg'irinli kunlarda kasb orqali pul topish kichik muammoga aylanib turibdi. Payariq tuman hokimligi kunlik daromad ortidan ro'zg'orni tebratayotgan Dilshoda opa singari fuqarolarni yolg'izlatib qo'ymadi. Tumandagi mutasaddi tashkilotlar xodimlari Dilshoda Esonova xonadonida ham bo'ldi. Mehmonlar oziq-ovqat mahsulotlari bilan kelishdi. Payariq tumanida yashovchi ijtimoiy himoyaga muhtoj, nogironligi bor, boquvchisini yo'qotgan oilalar va yakka yolg'iz yashovchi keksalar holidan xabar olindi. Yurtimizda kuzatilayotgan sovuq ob-havo tufayli kunlik daromadsiz qolgan fuqarolarga bir martalik oziq-ovqat tarqatildi. Kunlik ishga chiqib, oilasini tebratayotgan fuqarolarimiz bor, yoki misol o'sha ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarimiz bor, o'shalarga qaysidir ma'noda mana shu oziq-ovqatlarimiz mana shunday bir sovuq kunlardan daromad kelmay qoldi ularga sabab. Ularga qandaydir turtki bo'lish maqsadida mana shu oziq-ovqat mahsulotlari berildi-da. Asosiy o'sha maqsadlarimizdan biri mana shunday bir sovuqda xalqimiz jipslik bilan chiqa olsak, sabr bilan chiqa olsak, mana bizniki ular. Shu kuni tuman hokimi, sektor rahbarlari o'zlarining bir kunini xayrli ishga bag'ishladi. Mahalliy deputatlar ishtirokida tumandagi 100dan ziyod kam ta'minlangan ehtiyojmand oilalar holidan xabar olindi. Ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalar, yakka yolg'iz yashaydigan va nogironligi bo'lgan fuqarolarga oziq-ovqat mahsulotlari, issiq kiyim-boshlar tarqatildi. Mo'tabar Nurmuhammedov va Ozodbek Nurmuhammedov Samarqanddan.